Şunu ekleyin de bir tepet psikolojisine 10 videosuna like basıp aksiyonu koyduğum. Xabar berganimizdek, O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev hududlar rivoji va aholi hayoti bilan yaqindan tanishish maqsadida Qoraqalpog'iston Respublikasida bo'lib turibdi. Tashrifning ikkinchi kunida davlatimiz rahbari Nukusdan qariyb 135 km olislikdagi Beruniy tumaniga keldi. Qoraqalpog'istonda mamlakatimiz energetika tizimida yangi yo'nalish hisoblangan quvvati 100 megavatt bo'lgan shamol elektr stansiyasining qurilishi rejalashtirilgan. O'zbekiston va Saudiya Arabistoni o'rtasidagi hamkorlik aloqalarining yana bir samarasi bo'lgan ushbu elektr stansiyasi 2 yil ichida 2024-yilda ishga tushiriladi. Shamol elektr stansiyasi qurilishiga tamal toshini qo'yish marosimida davlatimiz rahbari ta'kidlaganidek, O'zbekistonning energetika tarmog'ida ilk bor barpo etilayotgan shamol elektr stansiyasi qo'shimcha energiya quvvatlarini yaratish orqali yangi sanoat loyihalarini, qolaversa hududda xonadonlarni elektr energiyasi bilan yanada ishonchli ta'minlash imkonini beradi. Marosimda so'zga chiqqanlar ham ushbu loyihaning kelajak uchun ahamiyatiga alohida e'tibor qaratishdi. Shundan so'ng prezidentimiz yangi energetika inshooti shamol elektr stansiyasining tamal toshini qo'ydi. Shundan so'ng bu yerda prezidentimiz Qoraqalpog'iston keng jamoatchiligi, Amudaryo, Beruniy, To'rtko'l va 52 qal'a tumanlari faollari, mahalla raislari, hokim yordamchilari va yoshlar yetakchilari bilan uchrashdi. Muloqotlar jarayonida Orol bo'yi hududini yanada rivojlantirish, odamlarning turmush sharoitini yanada yaxshilash, mahallabay ishlash tizimi natijadorligini ta'minlashga oid masalalar yuzasidan fikr almashilmoqda. Tashrif davom etmoqda. Tafsilotlar bilan keyingi dasturlarimizda tanishtirib boramiz.